2021-yilning o'tgan 12 oy davomida viloyatimiz hududi bo'ylab jami 982 marotaba yong'inlar sodir bo'lgan bo'lib, oqibatda 9 nafar fuqaro halok bo'lgan va 43 nafar inson kuyish tan jarohatini olgan. Bu haqda jurnalistlar uyida bo'lib o'tgan matbuot anjumanida ma'lum qilindi. 674294 ta xonadonlarda yashovchi 1,127 nafar fuqarolarga yo'l yo'riqlar berildi. Favqulodda vaziyatlar xodimlari tomonidan o'tkazilgan tekshirish va o'rganishlar jarayonida 7,525 marotaba korxona muassasa tashkilotlarida 344,081 nafar ishchi xizmatchilar ishtirokida 7,542 marotaba mahallalarda 357,567 nafar fuqarolar ishtirokida uchrashuvlar olib borildi. Jurnalist va blogerlar ishtirok etgan mazkur anjumanda so'nggi paytlarda kutilmaganda favqulodda vaziyatlarning ro'y berishini oldini olish borasida so'z bordi. 2021-yilning 2-dekabr kuni soat 16:10 Shahrisabz shahar Kesh mahalla fuqarolari Ipak yo'li ko'chasi 87-chi uyda yashovchi 63 yilda tug'ilgan Qahhorovning ayvoni 6 metr kvadrat maydonida ichki qismi yongan. Yong'in sababi bosim ostida ishlaydigan, bilasizlar, mana bu ko'proq qishloq joylarida ishlatiladi bu. Molni kallani to'ydirishga payarli lampa bor. Shuni olib kelib ishlatmoqchi bo'lyapti. Anjuman davomida favqulodda vaziyatlar boshqarmasi boshliq o'rinbosari podpolkovnik Mirzohid Ostonov o'tgan 12 oy davomida sodir bo'lgan noxush holatlarni tumanlar kesimida taqsimlaganda qaysi hududlarda ko'proq sodir etilganligini aytib o'tdi. Matbuot anjumanining savol-javob qismi qizg'in muhokamalarga sabab bo'ldi. Ommaviy axborot vositalari vakillari o'zlarini qiziqtirgan savollarga atroflicha javoblar olishdi. Tadbir yakunida mutaxassislar tomonidan kelgusida sodir bo'lishi mumkin bo'lgan turli noxushliklarni oldini olish borasida rejalashtirilgan chora-tadbirlar to'g'risida batafsil ma'lumotlar berib o'tildi.